بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الذي جعل الزكاة من أركان الإسلام والصلاة والسلام على نبينا محمد سيد الأنام وعلى آله وصحبه البررة الكرام أما بعد Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem cemaah, aziz biraderler, bugün Hicri 1442 yılının 11. Ramazan günüdeki Cuma günü ve onun mavzusu zakat maliyevi ibadet barasında buladı. İnşaallahu kerim. Evvela Allah subhanahu wa ta'ala'dan barchamizga bu ulug' juma kunini, Ramazon-i Karimning ikkinchi jumasini muborak qilishini so'rab qolamiz. Alloh taolo insonlarni ikki dunyo saodatiga erishish uchun nozil qilgan shariatlarda moliyaviy ibodat, ya'ni zakot berishni farz qilgan. Zakot jamiyatdagi boylar va kambag'allar orasidagi uns-ulfat ko'prigidir. Boylikda, davlatda, ya'ni pulda nisob hosil bo'lishi bilan unda kambag'alning haqqi paydo bo'lgan bo'ladi. Zakot ado etilishi bilanoq boylikdagi o'sha kambag'alning haqqi chiqarib tashlangan, boylik, ya'ni davlat, dunyo tozalangan bo'ladi. Zero, zakot so'zining lug'atining bir ma'nosi toza bo'lmoqdir. Zakoti berilgan mol ko'payadi. Zakot so'zining yana bir ma'nosi ko'paymoqdir. Zakot so'zining yana bir ma'nosi o'smoq, ya'ni o'sayotgan moldan zakot beriladi. Hijratning 2-chi yilida Ramazon ro'zasi farz bo'lishdan avval, bir oy avval zakot farz bo'lgan. Ya'ni zakot dinimizda namozdan keyingi 3-chi rukun hisoblanadi. Hatto ro'zadan oldin turadi. Zakot berish uchun Ramazon oyi vaqt qilib belgilanmagan. Balkim Ramazonda qilingan amallar savobi ko'p bo'lgani uchun ko'pchilik puldorlar Ramazon oyini poylashadi. Dar haqiqat Ramazon shahrul muvasatdir. Xayr ehson ulashiladigan oydir. Va Ramazon-i Karimda qilingan har bir amal boshqa amallarda, boshqa oylarda qilingan amallardan minglab ziyoda barobar yuqoriga qo'yiladi. Zakotning farz bo'lish uchun havlu sana deydi. Bir yil aylanishi lozim. Ya'ni yilning yarmidan ko'prog'ida bizning Hanafiy mazhabida mol o'suvchi bo'lgan bo'lishi kerak. Ana o'sha o'suvchi moldan zakot chiqariladi. O'zi umuman zakot berish borasida odamlar 3 toifa bo'ladilar. Lekin ko'pchilik 2 toifa deb tushunadi. Zakot beruvchi bor, zakot oluvchi bor. Ammo 3-chi odam esa zakot berolmaydi ham, zakot ololmaydi ham. Bu odam kim? Bu odam moli nisobga yetgan, ammo moli o'smagan odamdir. Moli nisobga yetgani uchun u odam qurbonlik qilishi vojibdir. Ammo o'smaganligi uchun zakot berish unga farz emasdir. O'sha odam zakot berolmaydi va zakot ola ham olmaydi. Ya'ni ko'pchilik zakot berolmasam, demak men zakot oladigan toifa ekanman deb bugun zakot so'rab yurishibdi. Tuppa tuzuk odamlar ham men zakot berolmas ekanman, demak zakotga loyiq ekanman,
qaraka zakot kelsa xabar bering deb yurishibdi. Aslida esa mana bu 3-chi toifaga ko'pchilik mansub bo'ladi. Ya'ni zakot berilmagani bilan ular zakot olishlari ham haqlari bo'lmaydi. Buni juda yaxshi tushunib olmoq kerak. Zakot imkoni bor musulmonga Alloh subhanahu va taolo tomonidan farz qilingan muqaddas burchdir. Musulmon odam zakotini ado etar ekan iqtisodiy muomala qilayotgan bo'lmaydi, balkim ilohiy ko'rsatmaga rioya qilayotgan bo'ladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo va aqimus solata va atuz zakata va ati'ur rasul la'allakum turhamun deb marhamat qilgan. Namozni to'kis ado etinglar, zakot beringlar va rasulga itoat qilinglar. Shoyatki rahm qilinsangiz. Qur'onda shoyatki so'zi ehtimolni anglatmaydi, balkim aniqlikni bildiradi. Namozni to'kis ado eting degani joyiga qo'yib o'qing. Zakot bering va payg'ambar alayhissalomga itoat qiling. Shunda albatta rahm qilinas degan ma'no kelib chiqadi. Qur'oni Karimning 27 o'rnida zakot so'zi namoz bilan birga qo'shib keltirilgan. Bu esa ushbu ikkita ibodat bir-biriga chambarchas bog'liqligini ko'rsatadi. Imom Hakim va Imom Bayhaqiylar payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Abu Hurayra radhiyallohu anhu orqali rivoyat qilgan hadis sharifda u zot aytganlarki, "Iza addayta az-zakah faqad qadayta ma alayk." Molingizning zakotini ado qilsangiz, va tahqiq zimmangizdagi burchni bajaribsiz deganlar. Imom Abu Hamid G'azzoli, ya'ni Hujjatul Islom G'azzoli rahimahulloh aytadilarki, Alloh taolo o'z bandasiga jon ne'matini va mol ne'matini bergan. Badan ibodatlari, masalan namozga o'xshash ibodatlar jon ne'matining shukridir. Moliyaviy ibodatlar, zakot, sadaqalar esa mol ne'matining shukridir. Zakot bu dunyoda jamiyatdagi iqtisodiy masalalarni yechibgina qolmasdan oxiratda ulkan ajru savoblarga ham sababchi hisoblanadi. Alloh taolo kalomi sharifida "Fallazina amanu minkum va anfaqu lahum ajrun kabir" degan. Biz sizlardan iymon keltirganlar va infoq qilganlarga katta ajr bordir. Ya'ni moliyaviy nafaqa qilganlarga katta ajr bordir. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning hadis shariflarida ham ushbu ma'no ta'kidlanib kelgan. Bu hadisni Imomul Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan chiqarganlar. Qaysi bir kishi halol pokdan sadaqa qilsa, Alloh halol pokdan boshqani qabul ham qilmaydi. Albatta Alloh u sadaqani o'ng qo'li bilan qabul qilib oladi. Agar u bir dona xurmo bo'lsa ham Rahmonning kaftida o'sadi. Hattoki tog'dan ham katta bo'lib ketadi. Xuddi biringiz toychog'i yoki botalog'ini tarbiya qilganidek. Hadis sharifdagi ushbu ikkita jumla o'ng qo'l bilan kaft kalimalari majoziy ma'noda tushuniladi. O'zi umuman arablarda bir kishi sovg'ani mamnuniyat bilan qabul qilib olsa, o'ng qo'li bilan qabul qilib oldi degan ibora bilan ishlatadilar. Mana shu arabiy uslubdan foydalanib payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam sadaqaning maqbul amal ekanligini anglatish uchun Alloh uni o'ng qo'li bilan qabul qilib oldi dedilar. Yoki Ar-Rahmonning kaftida o'sadi jumlasi ham majoziy ma'no bo'lib, banda ado etgan xayr sadaqa qiyomatga qadar ko'payib borishini, ajri savobi tog'dek bo'lib borishini nazarda tutmoqda. Bitta amal 700 darajadan hattoki oshib ketadi. Darhaqiqat zakot mol mulkning qo'rg'onidir. Zakoti berilgan mulk boylik
kambag'allar haqqidan poklangan bo'ladi va ko'payishiga sabab bo'ladi. Turli ofatlardan saqlanadi. Buni bizda xalqimizda o'tda yonmas, suvda cho'kmas deb ta'rif qilishadi. Tobiinlarning ulug'laridan Hasan al-Basri rahmatullohi alayhidan naql qilinishicha Imom Tabaroniy bu rivoyatni Mu'jamul Awsotda keltirganlar. Hassinu amwalakum bizzakah va da'u mardakum bis-sadaqah va a'iddu lil-bala'i ad-du'a. Mollaringizni zakot bilan himoya qiling. Bemorlaringizni sadaqa bilan davolang. Dar haqiqat bemor uchun sadaqa chiqarish tajribadan o'tgan uslubdir. Bemorga dardidan shifo topish uchun sadaqadan ko'ra foyda berguvchi muolajaning o'zi yo'qdir zero. Bemorlaringizni sadaqa bilan davolang. Balolar to'lqiniga, ya'ni balolar ketma-ket kelib qolsa, xokisorlik ila duo va iltijolar bilan peshvoz chiqing. Sizga balolar to'lqin-to'lqin bo'lib kelyaptimi? Ketma-ket bostirib kelyaptimi? Siz o'sha balolarni o'zingizning xayr-ehsoningiz va duoingizni to'lqin-to'lqin qilib qarshi oling degan ma'no chiqadi. Zakot kishidagi baxillik sifatini ketkizuvchidir hamda Allohga qurbat hosil qiladi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan naql qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam shunday demoqdilar. Saxovatli kishi Allohga yaqindir, jannatga yaqindir, odamlarga yaqin va do'zaxdan uzoqdir. Baxil kishi Allohdan uzoq, jannatdan uzoq, odamlardan uzoq va do'zaxga esa yaqindir. O'zi johil u biroq sahiy kishi obid bo'lsa-da, baxil bo'lgan kishidan ko'ra Allohga sevikliroqdir deganlar. Zakotning bundan boshqa ko'plab foydalari bor. Zakotni beruvchi Alloh taolo huzurida itoatli mu'min banda deb maqtaladi. Xulqi sahiylik fazilat bilan ziynatlanadi. Gunohlariga kafforat bo'ladi. Kambag'allar ichida hurmati oshadi. Qiyomat kunida esa boshiga soyabon bo'lib yuqori darajalarga erishadi. Ha azizlar, har bir ibodatning mohiyati, ya'ni uning g'oyasi, hikmati bo'lganidek, zakotning hikmati bandaning qalbidan baxillikni quvish, baxillikni ketkazish. Banda Alloh uchun molidan naqadar voz kecha oladi. Aslida o'sha mol Allohniki. Mana shuning sinovi uchundir. Shuning uchun doimo zakot haqida savol berar ekansiz, aslo bermaslik niyatida savol bermang, balkim berishlik yo'lida dalil izlab savol berish kerak. Chunki zakot o'zi bitta imtihon. Bandani imtihoni. Banda baxillik qiladimi, saxiylik qiladimi? Ana shuning farqiga borgan odam zakot bermaslik uchun emas, balkim zakot berish uchun yo'l izlagan bo'ladi. Oyat karima va hadis shariflarda zakotlarini bergan boylar ajru azim va yaxshi va'dalar bilan olish bilan birgalikda unga qodir bo'la turib zakot berishdan bosh tortgan baxillar uchun ham nima va'idlar bor? Nima azoblar bor? Bularni ham xabarini beradi oyat hadislar. Jumladan Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadis sharifda payg'ambar alayhisalom aytganlar: Kim boylik jamg'arib uning zakotini ado etmasa, qiyomat kuni o'tdan tamg'a qilinadi. Ya'ni bu hadis sharifda, bu hadis sharifda aytilgan mahalda pul birligi sifatida tangalar bo'lgan. Shuning uchun o'sha tangalardan kelib chiqib aytilyapti. Ular qizdirilib baxillik qilgan odamning yonboshiga, peshonasiga hamda orqasiga tamg'a qilib bosilar ekan. Bu bir kuni bu dunyoning 50 ming yiliga to'g'ri kelgan
qiyomat kuni sodir bo'ladigan bo'ladi. So'ngra u yo jannatga yoki do'zaxga qarab yo'llanadi. Dinimiz ko'rsatmasi bo'yicha insonning qo'lidagi mol dunyo unga Alloh taolo o'z fazlidan bergan omonat hisoblanadi. O'zining mehnati, donoligi, tadbirkorligi bilan erishgan bo'lsa ham bu meniki, peshona terim, hech kim xo'jayin emas deb o'ylamasligi kerak. U molining bir qismini Alloh taolo roziligi yo'lida sarflashi, eng avval zakotini ado etishi, Ramazonda fitr sadaqa va boshqa ixtiyoriy infoq ehsonlar qilib turishi kerak. Ana shunda Alloh taolo bergan mol-mulkining haqqini ado qilgan bo'ladi. Muhtaram jamoa, zakot oltindan, kumushdan, savdo uchun boqilayotgan mol-hollardan, ishlab chiqarilayotgan barcha turdagi mahsulotdan, naqd pullardan, do'konda sotiladigan atir-upa, kiyim-kechak va boshqa shularga o'xshash narsalardan o'zi yoki qiymati beriladi. Kundalik asli hojatiga kiradigan narsalar qo'shilmaydi. Har kimning ehtiyoji bor, hojatlari bor. Masalan, uyga muhtoj, ulovga muhtoj, kiyim-kechakka muhtoj, sog'in sigirga muhtoj, uy ichini bezash uchun qo'yilgan matohlarga muhtoj bo'ladi. Yoki bisotda o'g'il qizga atalgan sovg'a sarpolar, yeyish uchun saqlab qo'yilgan oziq-ovqat mahsulotlari kiradi. Bulardan zakot berilmaydi. Demak, kimning moli nisobga yetib bir yil to'lsa, shunga qiymati teng molga bir yil to'lsa unga zakot beriladi. Ya'ni zakot berilishi uchun bir yil to'lishi kerak ekan. Ana shu molning 40 dan birini haqdorga chiqariladi. Haqdorlarni esa Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda bitta-bitta sanab bergan. Ya'ni har bir haqdorni Alloh taolaning o'zi keltirib o'tishi zakotning har bir bug'uni, har bir masalasi muhimligini anglatadi. Haqdorlarni Alloh taolo Tavba surasining 60-chi oyatda bayon qilgan. Faqat o'sha oyatda qalbi islomga ulfat qilinadiganlar hukmi Hazrat Umar davrida mansux bo'lgan. Qulning ozod bo'lishi uchun zakot ola bilishligi hukmi esa quldorlik tuzumi tugatilgach mansux bo'lgan. Ya'ni 8 toifa haqdordan 6 toifa haqdor qolgan xolos. Bular kim bular o'sha haqdorlar, ya'ni 8 toifa haqdorlar. Birinchisi faqir, moli nisobga yetmagan shaxsga faqir deyilar ekan. Ikkinchisi miskin, hech narsasi yo'q kishi. Miskin faqirdan ko'ra demak og'irroq bo'ladi. Faqirni narsasi bor, ammo nisobga yetmagan. Bu yil nisob 27 million 200 ming so'm nisob miqdori belgilandi. O'shancha puli yo'q odam faqir hisoblanadi. Shuncha puli bo'lib o'smagan odam faqir emas u. U zakot ololmaydi. 27 million puli umuman yig'ilmagan. Olgan oyligi xarajat qilingan odam faqir hisoblanar ekan. Umuman pul yig'magan odam. Miskin esa hech vaqosi yo'q. Miskin degani kunlik ovqati muammo bo'lgan odamga miskin deyiladi. Uchinchisi zakot yig'ish ishida band bo'lganlar, Qur'on buni omillar deydi. Ya'ni payg'ambar alayhisalom davrlarida u zotdan keyingi har bir asrda zakot yig'uvchi idora va zakot tarqatuvchi idora ishlagan. Ya'ni eng shaffof uslub shunday yo'lga qo'yilgan ekanki, zakotda ikkita idora ishlagan. Bir idora uyma-uy yurib odamlarning molini hisob qilib, qancha zakot berishni hisoblab berib, zakotni yig'ib ketgan. Ikkinchi bir idora esa yig'ilgan zakotni tarqatish bilan shug'ullangan. Hech qachon zakotni yiqqan idora tarqatish bilan ham shug'ullanmagan. Bu azbaroyi shaffoflik uchun. Mana shu idoraga xizmat qilishga odamlar kerak. Omillar bo'ladi. O'sha omillarga zakot molidan maosh sifatida chiqarib bersa bo'ladi. Ana shularni Alloh taolo sanayapti.
To'rtinchisi dillari islomga oshna qiluvchi, oshna qiluvchi g'ayri dinlar. Payg'ambar alayhisalom bir qancha g'ayri dinlarga zakot berganlar o'sha mahalda. Musulmon bo'lsin deb. Ular musulmon bo'lsa islom kuchayadi deb o'ylaganlar. Keyinchalik bu hukm Hazrat Umar davrlarida islom alohida bir kuchli davlatga aylanib bo'lgandan so'ng endi ularga hojat yo'q deb bu hukm sahobalarning ijmosi bilan mansuh bo'lgan birodarlar. Ana shu gapga e'tibor qo'yaylik. Sahobalarning ijmosi bilan Alloh taoloning hukmlaridan biri mansuh bo'layapti. Sahobalarning ijmosi shunday kuchli bo'ladi. Sahobalarning ijmosi bilan qaror qilingan narsalar hech qachon bid'at bo'lmaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va sahobalar qilmagan ish bid'at deydigan odamlar uchun aytilyapti bu. Taravih namozining 20 rakat o'qilishi Hazrat Umar zamonlarida sahobalarning ijmosi bilan kelishilgan. Payg'ambar alayhisalom 20 rakat o'qimaganlar. Payg'ambar alayhisalom o'qimaganlar uchun 20 rakatni bid'at deydiganlar bor. Lekin sahobalarning ijmosi hatto Qur'ondan bir hukmni mansuh qilib tura olgandan keyin albatta bir ishni joriy ham qila oladi. Va boshqa masalalar ham shundan kelib chiqadi. O'zi umuman usulda payg'ambarimiz va sahobalarning qilmagan amali biron bir ishning bid'at ekanligi asos bo'lmaydi hech qachon birodarlar. Biz payg'ambar alayhisalom qilmagan juda ko'p ishlarni bugun ehtishom bilan qilamiz. Juda ko'p ishlar. Mana jumaning 2 azoni bor. Payg'ambar alayhisalom hayotliklarida 2 azon aytilmagan jumada. Hazrat Usmon davrlarida 2 azon qo'shilgan bo'lgan. Payg'ambar alayhisalom davrlarida Qur'on jamlanmagan birodarlar. Nahu, sarf, tafsir ilmlari bo'lmagan, madrasalar bo'lmagan. Bular keyin sodir bo'lgan narsalar. Demak, bular ham bid'at bo'ladimi? Agar ularga fikradigan bo'lsak, aslo bid'at bo'lmaydi. 5-inchisi mukotob qullar. Ya'ni mukotob qul degani xo'jayini bilan ma'lum miqdordagi mablag'ni to'lash evaziga ozod bo'ladigan qul deydi. Mukotob deb shunga aytadi. Xo'jayin bilan quli orasida kelishuv bo'ladi. Shuncha pul to'lasang, ozodsan deydi xo'jayin. Ana shu mukotoblarga zakotdan berib, ularni ozod qilish joiz bo'ladi. 6-inchisi, agar zimmasidagi qarzini bersa, puli nisobdan kamayib qoladigan qarzdor kishi, ana o'sha odamga ham zakot qarzdan qutulishi uchun zakotdan bersa bo'lar ekan. 7-inchisi, Alloh yo'lida yurganlar fi sabilillah. Bunga asosan muhtoj bo'lib qolgan hojilar kirib ketgan doim. Hoji yurtidan uzoqda hajga keldi-yu, narsasini yo'qotib qo'ydi, muhtoj bo'lib qoldi. O'sha hojiga ham zakotdan bersa bo'lar ekan. Xo'p, 8-inchisi yo'lda qolgan musofirlar. Yo'lda qolganlar, ya'ni muhtoj bo'lib qolgan musofirlar. Mana shu 8 toifa. Qullar bilan qalbi islomga oshna bo'ladiganlar hukmi mansuh bo'lgan, ya'ni qoldirilgan. Zakot berishni haqlik bo'lsa, aka-uka, opa-singil va ularning farzandlari, amaki-amma va ularning farzandlari, tog'a-xola va ularning farzandlaridan boshlash afzal deyilyapti. Ammo ko'pchilik ulamolar bundan afzal yo'lini ko'rsatadi. Chunki aka-uka, opa-singilga silay rahim qilish shundoqam vojib bo'ladi. Boylar aka-ukasiga, opa-singlisiga uchun zakotni kutib o'tirishi uyat bo'ladi aslida. Boyning zimmasiga shundoqam vojib aka-ukasiga qarashish, xola ammasiga, tog'a jiyaniga qarashish muhtoj bo'lsalar albatta boy odamga shundoqam vojib bo'ladi. Ba'zi ulamolar tushunchasi shunday. Muhtoj boy odam zakotini ham qarindoshiga beraversa, qarindoshida boylar bo'lmagan odamlar, muhtojlar nima qiladi undan keyin? Ular qolib ketaveradimi? Undan ko'ra undan yaxshiroq yo'l boylar shundoqam aka-ukasiga qarashsin. Ammo zakotini haqiqiy muhtojlarga tarqatishga harakat qilsin. Ba'zan bir xillar tinchgina zakot tarqatishda boshim og'rimasin deb o'z qo'l ostidagilarga zakot berish bilan tarqatish bilan cheklanib qo'ya qolar ekanlar.
Masalan, qo'lda zavodi bor, 100 ta, 1000 ta, 2000 ta odam bor. Zakotini bo'lib faqat ishchilarga tarqatyapti. Shuni ulamolar nojoiz deydilar. Chunki zakotmi, sadaqami, nazrmi chiqarilganda egasiga manfaat bermas kerak. Nazr molni egasi yolmaydi, birodarlar. Sadaqa niyat qilib qo'y so'yganingizda o'sha go'shtni o'zingiz va oilangizga yedirishga haqqingiz yo'q. Faqat kambag'al odam yeydi. Nazr molini, sadaqa molini faqat kambag'al odam yeydi. Xuddi shunday zakotni ham. Zakotni ham. Inson o'zi manfaatlanmaslik kerak ekan. Xo'p, qo'l ostidagi ishchilarga zakotni tarqatganda qanday manfaatlanishi bor desangiz, o'zingizning ishchingizga zakot bersangiz, oyligidan tashqari u ishchi sizga endi boshqacharoq qaraydi. Bu ishini mukammalroq, ko'proq berilib ishini bajaradi. Ana shu joyi sizning manfaatingiz hisoblanadi. Ya'ni unga zakotni ham bersangiz, endi u boshqacha ishlab beradi sizga. Ana shu boshqacha ishlab berishi sizning manfaat olishingiz bo'ladi. O'sha joyi zakotda to'g'ri kelmaydi. Ya'ni siz shunday boy bo'lingki, ishchingizga uni faqirlikdan chiqaradigan miqdorda oylik bering. Zakotingizni esa haqdor oylik ola olmaydigan muhtojlarni topib bering. Chunki zakot farz ibodat. Unda o'ta ehtiyot bo'lish kerak. Xuddi hajga borgan odam 50 boshiga imomga muhtoj bo'lgandek, zakotda ham biladigan odamlardan so'rang. Chunki siz zakotni noto'g'ri bajarib qo'ysangiz, o'rniga tushmagan bo'lsa, farz zimmangizdan soqit bo'lmagan bo'ladi. Eng yaxshisi o'zingiz ishongan, o'zingiz ixlos qilgan, ishongan ahli ilmlarni kafil qilib oling. Ya'ni vakil qilib olingki, o'rtada vositachi bo'lsinlar. Chunki muhtoj odam, birodarlar, hamma muhtojlar hamma boyning oldiga kelavermaydi. Muhtojlar ahli ilmlar yoki mahallada mashhur kishilar bor, oqsoqol odamlar bor yoki imomlar bor. Ana shularning oldiga keladida yordam so'raydi. Nima uchun? Boylarga dalolat qilib bering deydi. Boylarni oldiga borish oson emas. Boyning qabuliga kambag'al kira olmaydi. Boyni, har bir boy ham kambag'alni izlab xonasidan chiqa olmaydi. Shuning uchun payg'ambar alayhisolamning yuqoridagi idora uslublari mana bu joyda bizga yordam beradi. Muhtaram jamoat. Musulmon kishi Alloh farz qilgan namoz, zakot va Ramazon ro'zasini o'z vaqtida ado etishi dinimiz talabidir. Lekin shuni ham unutmaslik kerakki, ahli sunna va jamoa e'tiqodimizga ko'ra zakot berishga qodir bo'la turib, uni ado qilmagan yoki shar'iy uzursiz roza tutmagan kishi gunohkor bo'lsa-da uni iymonsiz deb bo'lmaydi. Ya'ni biz gunohi kabira qilganlar agarchi gunohlarini halol sanamasa, ularni iymondan chiqara olmaymiz, ularni kofir deya olmaymiz. Bu endi e'tiqodiy masala. Ya'ni takfir masalasi avj olib borayotganligi uchun shuni eslatib qo'yilmoqdaki, gunohini halol sanamasa, uni aslo kofir sanab bo'lmaydi, birodarlar. Gunohkor mu'min bo'ladi, kofir bo'lmaydi, agar gunohini halol sanamasa. Mazkur masala bo'yicha ahli sunna va jamoa e'tiqodidagi ulamolarimizning ko'rsatmalariga ko'ra, katta gunoh sodir etgan mu'min kishi qilgan ishini halol sanamas ekan, kofir bo'lmaydi. Imom Abu Hanifa rahimahulloh o'zlarining Fiqhul Akbar asarlarida shunday deganlar: biror musulmonni qilgan gunohi sababli kofirga chiqarmaymiz, garchi u kabira gunoh bo'lsa ham, basharta uni halol deb e'tiqod qilmagan bo'lsa. Imom Tahoviy esa Aqidatut Tahoviya risolasida bizning qiblamizga qarab namoz o'quvchilarni musulmon sanayveramiz. Shart shuki, Muhammad sallallohu alayhi va sallam keltirgan barcha ma'lumotlarni e'tirof etadigan bo'lsalar, deyilgan. Afsuski, ayrim yoshlarimiz internetda nasl-nasabi, diniy ma'lumoti, kimga xizmat qilishi noma'lum kimsalarning ta'sirida vatandoshlari, hatto yaqinlarini dindan chiqqanlikda ayblayotgani juda ayanchli holatdir.
Mazkur muammoning eng og'ir jihati shundan iboratki, o'z dindoshlari, yurtdoshlari va qavm qarindoshini kofirlikda ayblayotgan bu kabi yoshlar keyingi bosqichda rahnamo va ustozlari qo'shtirnoq ichidagi tomonidan go'yoki hijratga chiqish da'vosida Suriya, Afg'oniston kabi qurolli to'qnashuvlar ketayotgan o'lkalarga chorlanmoqda. Mazkur hududlarga borganlar esa begunoh odamlarni o'ldirish, bosqinchilik qilish, birovlarning uy-joyini egallab olish kabi islomda butkul harom qilingan qabih gunoh kabira ishlarga qo'l urib, oxir-oqibatda juvon mark bo'lib ketmoqdalar. Ya'ni azizlar, bu salafiylik harakatning keng tarqab borayotganligi, urchib borayotganligi albatta bizni xavotirga soladi. Chunki Alloh Karim, Alloh taoloning ilmi va adolati shu qadar chekit chegarasi yo'q, kengki Alloh taolo o'tgan yillarda dunyoga ko'rsatib qo'ydi. Bularga agar vlas tegsa nimalar qilishini. Iroq Shom islom davlati deb qurishdi davlatini. Xalifalik deb e'lon qilishdi. Xalifasini chiqarib tanitib qo'yishdi. Ammo bular nima qildi faqat? Bironta kofir mamlakatga hujum qilganlar yo'q-ku, faqat Iroq, Suriya, uning atrofidagi joylarni vayron qilish, musulmon mamlakatlarni vayron qilish, musulmonlarni uylaridan quvg'in qilish, musulmonlarni qonun to'kishdan boshqa narsa qilmadi-ku. Mana hammamiz ko'rib yashab o'tdik buni. Bir necha yil hukm surdi. Ayni o'sha e'tiqoddagi odamlarga vlas tegsa, yani nima, boshqaruv tegsa, saltanat tegsa nimalar qilishni ko'rsatib qo'ydi birodarlar. Mana shu ma'noda aytayapmiz. Xo'p. O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo hay'atining milodiy 2021-yilgi zakot nisobi, fitr sadaqa va fidya miqdori bo'yicha qarorini e'lon qilamiz. Zakotning tilla nisobi 85 gram bo'lib, bugungi kunda 1 gram tillaning narxi o'rtacha bozorda 320 ming so'm ekani e'tiboridan bu yilgi zakot nisobi 27 million 200 ming so'm deb belgilandi. Shunga ko'ra zaruriy ehtiyojdan tashqari bir yil davomida 27 million 200 ming so'm va undan ortiq mablag'ga ega bo'lgan musulmon kishi jami mablag'ining 40dan birini hisoblab uni zakot niyatida kambag'al va faqirlarga beradi. Faqat zakot berayotganda bu zakotim deb aytishingiz shart emas birodarlar. Oluvchi tomonni hijolatga qo'yishingiz hech shart emas. O'zingizni niyatingiz bo'lgan bo'lsa bo'ldi. Fitr sadaqasining miqdori bug'doydan yarim so, ya'ni 2 kilogram, arpadan 4 kilogram, mayizdan 2 kilogram va xurmodan 4 kilogram belgilangan shar'iy o'lchovda. Endi mana shu kilogrammlarning qiymatiga qarang. Bugungi kunda Toshkentdagi bozordagi o'rtacha narxdan kelib chiqib belgilanyapti. 1 kilogram bug'doy 5 ming so'm ekan. Arpaniki 3,5 ming so'm, mayiz 1 kilogram 40 ming so'm, 1 kilogram xurmo 35 ming so'm ekanini hisobidan fitr sadaqasining miqdori kim bug'doydan beraman desa 10 ming so'mga to'g'ri kelar ekan. Arpadan beraman deganlar 14 ming so'mga, mayizdan beraman deganlar 80 ming so'mga, xurmodan fitr sadaqasini beraman deganlar 140 ming so'mga to'g'ri kelar ekan. Ya'ni boy odamning, imkoniyati keng odamni bug'doydan fitr sadaqa berishi uyat bo'ladi. Ular o'sha xurmo yoki mayizdan berish kerak. Manfaat bu yerda maqsad muhtojlarni ko'proq manfaatlantirish. Fidya miqdori ham esa bir miskinning bir kunlik oziq-ovqati qiymatda bo'lib, bugungi kunda bir miskinning bir kunlik oziq-ovqati o'rtacha 25 ming so'mga to'g'ri kelganidan bu yilgi fidya miqdori bir kun uchun 25 ming so'm, bir oyga 750 ming so'm deb belgilandi. Eng kami bu. Ya'ni roza tutishga surunkalik kasallik yo'l qo'ymaydigan odamlar har kun rozasiga bir kunlik fidyasini berish kerak. Eng kami 25 ming so'm ekan. Endi albatta o'ziga to'q odam ammo bemorligi roza tutishga yo'l qo'ymaydi, u odam 25 mingdan beraman desa uyat bo'ladi. U odam 250 mingni hisoblasin yoki 2,5 milliondan hisoblasin. O'zining ahvoliga qarab
sahovati himmatdan kelib chiqib hisoblaveradi. Eslatma, mazkur qiymatlar Toshkent shahar bozorlaridagi narxga asosan belgilandi. Har bir viloyat o'z bozordagi narxga qarab fitr sadaqasini belgilaydi. Va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ya ilahal alamin. Ya Rabbi, Ramazon oyida zakotini chiqarayotganlar, fitr sadaqasini chiqarayotganlar, umuman moliyaviy ibodatlarni bu oyga to'g'rilagan har bir sahiy bandangdan ya Rabbi o'zing qabul ayla. Mukofotini evaziga behisob qilib ber ya Rabbi. Parvardigor olam, zakotni chiqargan mol egalarining mollarini o'zing himoyala. Ularning mollariga barokat berib qo'y, xuddi umrlariga, rizqlariga, avlodlariga barokat berganingdek. Ya Rabbi, zakotga qodir bo'lmaganlarni ham zakot berishga qodirlardan qilib qo'y. Ya Rabbal alamin, Parvardigor olam, jamiyatimiz bu moliyaviy ibodatlar ijrosida gullab yashnasinki, boy kambag'allar o'rtasidagi unsu ulfat ko'prigi hosil bo'lsinki, ya Rabbal alamin, bu mamlakatimiz obod bo'lsin. Musulmon obod bo'lsin, iqtisodi go'zal bo'lsin, xalqimiz esa muxlis bo'lsin, ixlosi ziyoda bo'lsin, iqtisodi baland bo'lsin. Ya Rabbi, dinimizni o'rganishimiz ham shunga ko'ra oliy darajada bo'lsinki, har xil fitnalar, har xil bid'atu xurofotlar, ya Rabbal alamin, e'tiqodimizga, amallarimizga ta'sir qilmasin. Sof islomni omonat tariqasida bizdan keyingi avlodga yetkazib berishda ya Rabbi o'zing bizlarga imdodi g'aybi bergin. Adashib yurganlarga ham insof tavfiq, rushd hidoyat ato qil. Va sallallohu va sallama ala sayidina va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya rahmanir rahimin.